Amerika Tashqi ishlar ministrligi 10-iyun kuni o'zining yillik diniy erkinlik doklati e'lon qilib, Uyg'urlarning o'tgan bir yillik diniy erkinlik ahvolining davomli nacharlashganligi, Xitoy hukumatining Uyg'ur diniy erkinligiga davomli buzg'unchilik qilayotganligini ilgari surdi. Doklatda ta'kidlanishicha, Xitoy hukumati rayondagi tutqun qilinib, lager va o'zgartish o'rinlariga qamalgan taxminan 1 milliondan ortiq Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa musulmonlarga, shundaqla ba'zi Uyg'ur xristianlarga qarata ularning diniy va millati sababli majburiy g'oyib qilib o'tish, siyosiy tarbiya, jismoniy qiyin-qistoq, ruhiy va jismoniy xo'rlash, jumladan majburiy qisirlashtirish, majburiy emgakka silish va uzun muddatli tutib turish vositalarini ishlatmoqda ekan. Doklatda g'ayriy hukumat tashkilotlarining tutqundagi Uyg'urlarning amaliy sonini mo'lchardagidan ko'p deb faraz qilayotganligi, tutqundagi yuzlagan Uyg'ur ziyolilarining doktor, jurnalist, san'atchi, ilmiy tadqiqotchi, kasbiy xodim va boshqa fuqarolarning oqibati ma'lum emasligini, nurg'un kishilarning so'roq jarayonida o'lganligiga doir dokladlarning borligi ta'kidlangan. Good morning, everyone. It's great to be with you all today. I'm here one more time, proudly to talk about freedom and free societies. 10-iyun kuni o'tkazilgan axborot yig'inida Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo'ning ta'kidlashicha, o'tgan yili dunyodagi bir qism davlatlarning diniy erkinlik xotirasida ba'zi ijobiy taraqqiyotlar maydonga kelgan bo'lsa-mu, lekin Xitoydagi ba'zi davlatlarda diniy erkinlik davomli dafsanda qilingan. Mike Pompeo Tashqi ishlar ministrligining 10-iyun kuni o'tkazilgan axborot yig'inida Xitoyning Uyg'urlarni tutqun qilishni davomlashtirayotganligini tanqid qildi. And infuse communist dogma into their teachings and practice of their faith. Pompeo mundaq dedi. Xitoyda barliq dinlarga qarata davlatning homiyligidagi bostirish davomli keskinlashdi. Xitoy Kompartiyasi diniy tashkilotlarga Kompartiyaning rahbarligiga amal qilishga buyruq tushirib, diniy ibodatga kommunistik dogmani so'rab kirdi. Xinjiangda Uyg'urlarni keng ko'lamli tutqun qilish, Tibet buddistlarini, xristian va Falun Gongchilarni bostirish davom qilib keldi. Doklad ilgili sürüşte o'tgan yil 11 ayda oshkorlangan qarqash hujjatlari Xitoy hukumatining kishilarni diniy sababli tutqun qilib lagerlarga qamaganligiga aloqador dalillar bilan ta'minlagan. China's obviously long said that the Uyghurs, Muslim Uyghurs who've been xalqaro diniy erkinlik boshlovchisi Sam Brownback muxbirlarning lagerlar va majburiy emgak haqidagi savoliga javob berib, Xitoyning hozirga qadar lagerdagi Uyg'urlarni, shundaqla Xitoy korxonalarida majburiy emgak qilinayotgan tutqunlarni qo'yib berganligiga doir hech qanday dalil yo'qligini bildirdi. They're released into a virtual Bizde ularning qo'yib berilganligiga doir hech qanday dalil yo'q. Hatto ular qo'yib berilgan taqdirdami Xitoy tomonidan qurilgan partiya sekretari Chin Chuangu rahbarligidagi bir mavhum soqchi davlatiga qo'yib beriladi. Bu biz biladigan paket. Biz Xinjiangda nurg'un kishilarning zavodlarda majburiy emgak qilinayotganligini bilamiz. Navbat savdo ministrligi bir qism Xitoy korxonalariga embargo qo'yib, ularning mahsulotlarini Amerika bozorida sotishni cheklaydi. Companies and saying these products are produced by forced labor and they cannot be received into the US marketplace. Amerika Tashqi ishlar ministrligining mazkur doklati Uyg'ur kishilik huquq siyosati qonun loyihasi Amerika prezidentining imzo qo'yishini kutib turgan bir xalqaro vaqt e'lon qilindi. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining komissari Nuri Turkal 10-iyun kuni mazkur doklad haqidagi ziyoratimizni qabul qilib, navbatda Uyg'ur diniy erkinlik masalasining Amerika tashqi siyosatidagi xalqaro masala ekanligini bildirdi. Bu bo'lsa, Xitoy hokimiyati Uyg'urlarning diniy erkinligiga tajovuz qilgandan boshqa sistemlik, maqsadlik va uch nishon bilan texnikani ve xalqaro vaziyatning diplomatik iqtisodiy jihatdagi afzalligidan foydalanib Uyg'urlarning diniy kimligi, diniy erkinligi, milliy kimligini yurtdan qurtishda harakat qilyotdi degan mishloq tushuncha bor. Mazkur dokladda Uyg'urlarning navbatdagi vaziyati intayin tafsili va atrofli bayon qilingan. Bu Amerika Tashqi ishlar ministrligining yillik diniy erkinlik doklati e'lon qilinib kelayotgan yaqinqi 20 yillik tarixida Uyg'urlarning bu jihatdagi ahvolining tunji qitim hozirgidek bir qadar tafsili va atrofli bayon qilinishidir.